Qimirlama, yo'qsa otaman. Hammang o'tir, jim bo'l. Somali chegarasiga hayda. 21 asir. Hammasi bolalar. To'xtasang o'lasan, tezroq, tez. Ularni uchta yo to'rtta terrorchilar neytral hududda ushlab turibdi. Pier Andreman, menga Lorka va Loren. Qohiraga uchasiz. U yerda bo'linmaga qo'shilasiz va buyruqni kutasiz. Men ham bolalarni yaxshi ko'raman. O'z mamlakatim bolalarini, ularni ozod qilmoqchiman. Bu bizni ishimiz. Muammoni qurbonlarsiz hal etish. Berkinishga joy yo'q. Ish usulingiz qanday? Bir vaqtda o't ochish. Birinchi tayyor. Beshta uyg'unlashgan qurol bilan Ikkinchi tayyor. bitta o't ochish. Uchinchi tayyor. Nishonlar yo'q qilinadi. To'rtinchi tayyor. Qarshi hujum bo'lmaydi. Beshinchi tayyor.